Yes. Assalomu alaykum, qadrlik YouTube muxlislari bizni kuzatayotganlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni YouTube'da kuzatayotgan aziz muxlislar, mana bugun biz bu insonni bundan 8 yil oldin afsuski Navoiy bog'ida yo'qotib qo'ygan edik. Men bu insonni topdim. Bu insonimiz ancha-muncha qo'shiqchilarga she'r yozib bergan SS shoir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Los. Yaxshimi? Bo'lyaptimi? Nima gaplar o'zingizlar ko'rinmay ketdinglar, quvlab mana shu yerga yetib keldingizlar ko'rgani. Bu insonimiz bu kim deyishlar mumkin. Bu insonimiz mana bir dona she'ridan keyin ha bu insonni tanidim-da. Na tarelka, na tupurgi, na supurgi bilan soladigan inson SS shoir. Shoir. Bitta chiroyli she'ringizdan bularga iltimos taqdim eting. O ko'zlaring dog'iga ilindim zebo, oh na qadar sena, na qadar ma'no. Bundan qutulmoqlik mushkuldir, ammo qutulmoq istamas xayolim mushkun. Ha, shu she'rni aytishimga meni majbur qilgan sevgi muhabbatim tashlab ketganda. Bu insonimiz ancha-muncha sinfdosh to'g'risida qo'shiqlar chiqargan. Ummonga ayrim bir sabablarga ko'ra 1-2 dona misri she'rlar yozib bergan insonimiz SS shoir bo'ladi. Bu insonimizni topishni o'zi bo'lmadi. Bundan 8 yil oldin Navoiy bog'ida bu inson bilan intervyu berganida meni lol qoldirgan, o'z she'rlari bilan meni o'ziga nima desak bo'ladi, bog'lab olgan insonimiz SS shoirimiz. Ijodlarda nima yangilik? Ijodlarimizda yangi she'rlar chiqardik. Hozir ijodlarimizda yangi she'rlarni hozir bastaladik. Shuning uchun biz xohlasangiz xohlagan tarafingizdan she'r aytib berishimiz mumkin. She'rlarimiz ko'payib ketganidan har bir mavzuga she'r aytib yuborishimizdan mumkin hozir. Siz mavzu tanlaysiz, biz she'r aytamiz. Vaqtida o'zimiz aytamiz. Uy! Men qarang, siz bo'lmasam, sevgi to'g'risida bitta she'r. O sevgi, seni sevdim, sen meni sevmading. Orqangdan yurib sarson bo'ldim, lekin sen meni ko'rmading. Ko'r bo'lsa bu yurak, yurakdir, yurak qadadir, duk-duk urar yurak. Men bilmadim, chapdami yo o'nda yurak. Malades. Kechirasizlar azizlar. Ketaman shu she'rlarda aytganimda. Azizlar, bu inson shunday nima desam bo'ladi. Bu inson juda ham kam she'rlarning ichida, she'rchilarning ichida, ya'ni juda ham sanoqlilar ichiga keladi. Bu insonimiz ham raqs aytib, ham qo'shiq aytib, ham she'r aytadigan insonimiz. Hozir men juda ham yaxshi ko'radigan Ummon 7-qavatga aytilgan she'rni sizlarga taqdim etadi. Marhamat. Uni men yozganman, bilasiz-a? O 7-chi qavatda qolib ketdi yuragim parchasi. Mashhur men yozganman. Deqa Ummon yozgan buni. Ummon mendan sotib olgan mashhur she'rni, ishonasizmi? Sotib olganmi? Sotib olgan mashhur she'rni. Azizlar, bu mashhur she'rni men yozganman. O'zi aslida avtori ham mashhur she'rni menman. Men o'zim yozganman. Mashina o'tirib, bu aytayim nimadan bo'lgan? Yo'lda ketayotdim, yomg'ir yog'ib, shu domda oldidan o'tib ketayotganimda 7-chi qavatga ko'zim tushib qolganda bitta qismni qarab turilgan ekanda, shunga ko'nglim ketib qolganda shunda men yozganman mana shu yerda. Bo'lmasam, qarang, shoir. Mayli, ha, keyin ko'rsatuvlarimizni ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. She'r o'zingiz cho'ta bilmadim, kimdir chaqirdi, juda ham tezlik bilan ketdi. Mayli, ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.